boyning o'g'li o'zbek xalq ertagi bir bor ekan bir yo'q ekan qadim zamonda bir boy o'tgan ekan u boyning kayf safoga berilgan erka bir o'g'li bor ekan otasi qarib o'ladigan vaqtida o'g'lini yoniga chaqiribdida yolg'iz bola yalmog'iz bola degan ekanlar sen hech o'nglanmading tirikligimda seni ko'p ardoqladim lekin o'zimga ham senga ham ziyon qilgan ekanman endi bo'lgan ish bo'ldi ular oldida senga aytadigan so'zim shu qachon vaqting yetib o'lar bo'lsang mana shunga osili bo'lasan debdida uyning yuqori burchagidagi rapchani ko'rsatibdi yigit bunga hech parvo qilmay kayf safoda yuraveribdi kunlardan bir kuni otasining qazosi yetib o'libdi haligi yigit otasi o'lgandan keyin ham aqli hushini yig'ib ololmay besh oltita o'rtoqlari bilan har kuni ziyofat soz suhbat qurar ekan u ziyofatda o'tirib nima noma'qulchiliklar qilsa ham o'rtoqlari indashmas ekan qanday bema'ni gaplar aytsa ham qo'llab quvvatlashar ekan bir kuni ziyofatda o'tirib men kechasi yotganimda osmonga qarasam osmonning tepasida ikkita it pastga qarab hurib turgan ekan debdi u cho'ralariga o'rtoqlari ham ha shunday osmonda it qurib turganini biz ham ko'rdik deyishibdi shunday qilib yigitning og'aynilari uning bor yo'g'ini yeb yuraveribdilar boshqa bir kuni boy yigit yana bugun kechasi otamning xazinasiga ke kirib qarasam sichqonlar cho'yon sandiqlarini kemirib oltinlarni yeb yotishgan ekan shunda qo'limga qilich olib hamma sichqonlarning boshini kesdim lekin sichqonlarning podshosi qochib qutuldi ana ana qaranglar yana qaytib kelibdi deb shipna ko'rsatibdi de. og'aynilari ham shipga qarab ha ko'rib turibmiz uni ham tutib o'ldirish kerak deyishibdi kunlar oylar o'tib bu yigitning otasidan qolgan mol dunyo sovurilib bitibdi og'aynilari ham yigitdan yuz o'girib uni ko'rganda qochadigan bo'lib qolishibdi borib borib yigitning hech narsasi qolmabdi yigitning boshiga og'ir kunlar tushibdi odamlarning xizmatini qilibdi tilanchilik ham qilishga majbur bo'libdi bir kuni uyidagi qaqir ququrlarni sotib puliga bitta mol kallasini olibdi da og'ayni jo'ralarni mehmon qilishga chaqiribdi bir o'rtog'ining uyiga kirib ketayotib kallani eshik oldida qoldiribdi o'rtog'ini mehmonga aytib chiqib qarasa kallani ko'chadagi itlar tortqilab yurgan emish yigit ovqat oh, qilmay o'tiraveribdi kechqurun o'rtoqlari kelib qarashsa hech narsadan darak yo'q jo'ralari ha sho'l peshona ziyofating qani deb so'rabdilar shunda yigit men avazmat shovniyning uyiga kirganimda kallani eshikka qo'yib kirgan edim chiqib qarasam itlar tortqilab ketibdi deb javob beribdi keyin jo'ralari yigitni tutib olib uribdilar kallani ham it yeydimi deb uni toza xo'rlashibdi shunda yigit osmonda it qurishiga ishondinglar cho'yanni oltinni sichqon yeyishiga ishondinglar endi kallani it yeydi desam nega ishonmaysizlar debdi jo'ralari yigitning gapiga quloq solmay uni urib sulaytirib ketibdilar yigit alamiga chidoolmay bunday qilib yurganimdan ko'ra o'lganim yaxshiroq' da otasi yasab bergan rapchaga o'zini osibdi shunda u o'pirilib ketibdi yigit yerga yumalabdi ostidan oltin kumush sochilib ketibdi kallasini ishlatib qarasa otasi bu rapchaning ichiga oltin kumush to'ldirib qo'ygan ekan shundan keyin uning turmushi yaxshilanib ketibdi jo'ralari yana sholaga qo'ngan pashshaday to'planib kelaverishibdi yigit ularning barini haydab solibdi keyin hunar o'rganibdi bola chaqa qilib miroz maqsadiga yetibdi shuning uchun ham donolar qo'lda moling borida begonalardan yor ko'p davlating ketsa agar dildor yo'q ozor ko'p deyishgan ekan aziz bolajonlar ertakni yaxshilab tingladingiz endi ertak asosidagi savollarga javob bering birinchi savol boyning o'g'li qanday qilib otasining boyligini sovuribdi ikkinchi savol boy nima deb vasiyat qilgan ekan uchinchi savol yigitning aqli qachon kiribdi